Musulmonlarning ichidagi eng mohir savdogarlardan bo'lgan Abdurahmon ibn Avfdan so'rashdi. Buncha boylikka qanday qilib erishdingiz? Rasulullohning duosi bor edi u kishining ustida. Mana shu narsa esimizdan chiqmasin. Birinchi shu. Endi qarang, o'ziga tegishli bo'lgan joyida. U kishidan so'rashdi. Qanday qilib mana shuncha boylikka ega bo'ldingiz? Ibn Avf javob berdi. Vallohi mastaqlaltu ribhan va la bi'tu daynan. Tijaratu dayni laysat bi tijara, bal hiya zullun va tasawwulun va faqrun va ham. Vallohi hech qachon topgan foydamni oz sanamaganman. Qo'linglardan keladi savdogar. Topgan pulimni hech qachon oz sanagan emasman. Va la bi'tu daynan. Nasiyaga oldi sotdi qilmaganman. Chunki tijoratu dayn, nasiya tijorati tijorat emas. Bas u xorlik, faqirlik va g'amdir.